Balki 50 litrli kompressor so'ragan akalarimiz shu. 50 litrli bir kompressorlarimiz bor. Bu, mana bu. Va ovoz pastroq so'raganlar uchun mana bu kompressorimizni taqdim etamiz. Hop, benzinli galovkadan ikkita bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Maksimal rasxodi 1,1 kilovat, 1,5 ot kuchi hisoblanadi. 204 litr minutiga havo yig'adi. Ko'rishingiz mumkin. Bu yoqdan boshqariladi, bu yoqdan kirish chiqish hisoblanadi. Hop, kompressor haqida ma'lumot bersak 204 litr, buni aytib o'tdik. 220 da ishlaydi va 1 kilovat tok rasxod qiladi. 50 litrli baki bo'ladi. Sab brendidan 6 oy kafolatga ega mahsulot. Narxlari juda optim skidka narxga qo'yib yubordik. Hamkorlik bo'lsa, hamkorlikka chaqirib qolamiz va shunaqa va shunga o'xshash kompressorlar qiziqtirayotgan bo'lsa, aloqaga chiqinglar, chiroyli narxlarda xarid qilinglar.